Yüksel. Yüksel şurada gel. Alam orta ol. Yerken, yerken. Yenge şahsızı cam otasını saklaş, hamı cüneti olduğunu oluşturucu tahtın tazını taşkı kılam. Adam! Kost! Yangi shahar hududida o'tkazilgan tungi red davomida Lacetti rusumli avtotransport vositasi to'xtatilib tekshirilganda transport vositasi haydovchisi hech qanday me'yoriy hujjatlarsiz transport vositasini boshqarganligi uchun tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Yangi shahar hududida tungi red davomida Cobalt rusumli transport vositasini to'xtatgan vaqtida haydovchining haydovchilik guvohnomasi muddati o'tganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 135-moddasiga asosan Yangi shaharda joylashgan vaqtinchalik saqlash uchun jarima to'lashga olib keldi.